Hovlimizdagi voqea. Muallif va rassom Dinara Mo'minova. Hovlimizda g'oz, o'rdak va tovuq yashar edi. G'oz ertayu kech patlarni tarab yurardi. O'rdak kuni bilan hovuzda cho'milardi. Tovuq esa tunu kun tuxum bosib o'tirardi. Bir kuni hovlimizga mehmon keldi. To'tiqushmi? Ko'rkami? Tovusmi? Mehmonni hech kim tanimadi. Assalomu alaykum, men xo'rozman. Eshitilar-eshitilmas salomlashdi mehmon. Xush kelibsan, xo'rozboy. Mehmonni kutib oldi g'oz. Endi hovlimizda xo'roz baralla qichqiradi. Xoxolab ketdi tovuq. Xo'rozman degin. Mehmonga boshdan oyoq nazar tashlab salomlashdi o'rdak. Xo'roz cho'chibroq turar edi. Parrandalar uning yorqin rangli patlariga olayib qarardilar. Xo'roz, menga zarg'aldoq rang patingdan bitta ber, do'st bo'lamiz, taklif qildi o'rdak. Menga esa yashil patingdan bitta ber, do'st bo'lamiz, qo'shildi g'oz. U holda menga ham sariq patingdan bitta ber, biz ham do'st bo'lamiz, jim turolmadi tovuq. O'rdak, g'oz va tovuqda yangi patlar paydo bo'ldi. Xo'rozda esa yangi do'stlar. Tong otdi, lekin xo'roz qichqirmadi. Ishqilib qichqirmaganini do'stlarim sezib qolmasin-da, tashvishlandi u. G'oz sezib qoldi. Xo'roz, nega qichqirmading? G'ag'illab keldi u. Chunki men qichqirishni bilmayman. Xohlasang, ertaga o'rniga men qichqirib beraman. Axir do'stlar bir-biriga yordam berish kerak. Faqat menga qolgan yashil patlaringni berasan, dedi g'oz. Xo'roz rozi bo'ldi. Tong otdi. Xo'roz yana qichqirmadi. G'oz ham uning o'rniga qichqirib bermadi. Ishqilib qichqirmaganini o'rdak bilan tovuq sezib qolmasin-da, bezovta bo'ldi xo'roz. O'rdak sezdi. Xo'roz, nega qichqirmading? G'ag'illab keldi u. Chunki qichqirishni bilmayman. Xohlasang, ertaga o'rniga men qichqirib beraman. Axir do'stlar bir-biriga yordam berish kerak. Faqat menga qolgan zarg'aldoq rang patlaringni berasan, dedi o'rdak. Xo'roz rozi bo'ldi. Tong otdi. Xo'roz qichqirmadi. O'rdak ham uning o'rniga qichqirib bermadi. Ishqilib qichqirmaganini tovuq ham sezib qolmasin-da, o'yladi xo'roz. Tovuq sezdi. Xo'roz, nega qichqirmayapsan? Xoxolab keldi u. Chunki qichqirishni bilmayman. Men ham qichqirishni bilmayman. Kel birga musiqa eshitamiz, dedi tovuq. Evaziga qolgan sariq patlarimni senga berib yuboraymi? So'radi xo'roz. Shart emas, axir do'stmiz, javob berdi tovuq. Xo'roz musiqa eshitib, kundan kunga ko'rkamlashib borayotgan edi. Xo'rozning yangi o'sib chiqqan o'roq dumiga, boshida yarqirab turgan qip-qizil tojiga, bo'yniga tutishadigan sirg'alariga o'rdak va g'ozning havasi kelardi. Xo'rozning esa ish ko'p edi. Hovlida jo'jalar paydo bo'lgandi. Jo'jalarim, kattalariga salom berish kerak, nasihat qilardi xo'roz. Chip chip, chip chip, javob qaytarardi jo'jalar. Jo'jalarim, bog'ning orqa tomoniga borish mumkin emas, o'rgatardi xo'roz. Chip chip, chip chip, javob qaytarardi jo'jalar. Jo'jalarim, suv ichishga borganda navbatda turish kerak, tarbiyalardi xo'roz. Chip chip, chip chip, javob qaytarardi jo'jalar. Kunlardan bir kun g'oz bilan o'rdak xo'rozning oldiga kelishdi. Xo'roz, menga qip-qizil patingdan bitta ber, endi chinakam do'st bo'lamiz, g'ag'illadi g'oz. Yo'q, menga ber, axir qizil pat yashil boshimga ko'proq yarashadi, g'ag'illadi o'rdak. Xo'roz jo'jalariga qarab kulib qo'ydi-da, g'oz va o'rdakka qarab
yo'q deb javob berdi.